Dada, Xorazmlik qizga uylansam nima qipti? Bo'ldi, uylanaman, tamom. Toshkentdan Xorazmgacha 1100 kilometrligini bilasanmi? Umring yo'lda o'tib ketadi qatnab. Yo'lda ahamiyati yo'q, uylanaman, tamom. Shopir aka, Toshkentgacha necha soat qoldi? 6 soat qoldi, 6 soat. Shodiyor aka, tog'am to'yimizda ichib zaharlanib bansiga tushib qopti. Zaharlanadi, hamma kichkina stakanda ichsa, tog'ang kosada ichyatuvdi. Bormasak bo'lmaydi. He, Toshkentdan Xorazmgacha hayotda bormayman. Dadam aytsa ham bormayman. Ha, yaxshimisiz? Dadam mazasi bo'lmayapti? Kuyovingiz bormayman deyapti. Kim aytdi bormayman deb? Men tayyor. O'zi dadangga nima qilibdi? Burunlari bitib qopti. Agar farzandli bo'lsak, farzandimiz doktor bo'ladi. Nimaga? Chunki uydagilarida bir sog' odam yo'qki, hammasi kasal. Eh, kasal degansa esimga tushib ketdi. Oyim mazalari yo'q edi. Ko'rgan bo'lib kelamiz. Bekor aytdimmi deyman-da. Ha, sal narsaga yugurib borarding. Kelmadimi birortasi ko'rgani? Keladi. Men borganman-ku, ular ham keladi. Menga oyim Ana, ana kelayotgan bo'lsa kerak. Ho, oyijon. Kuyov mazangiz yo'q ekan, yo'l uzoq deb borolmadik. Borganimiz bilan nima o'zgarardi?